Mavzudan uzoqlashmaymiz. 11-oktyabr xalqaro qizlar kuni. Ushbu sana Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasi tomonidan qabul qilingan. Unda qizlar haq-huquqlarini himoya qilish, ularni qo'llab-quvvatlash asosiy mezon ekanligi qayd etilgan. Viloyatimizda 1,876,568 nafar aholi istiqomat qilsa, ulardan 50,5%ini xotin-qizlar tashkil etadi. Bugun ayollarning bandligini ta'minlash, muammolariga yechim topish, qizlarni oliy ma'lumot qilish dolzarb ahamiyatga ega. Muxbirimizning hozirgi lavhasi viloyatimizda bu borada olib borilayotgan ishlar, yechimini kutayotgan muammo va kamchiliklar haqida. Mamlakatimizda xotin-qizlarga bo'lgan yuksak e'tibor sabab bugun jamiyat va oilada ayollarning nufuzi baland. Xotin-qizlarimiz nafaqat ijtimoiy sohada, balki iqtisodiyot va siyosatda ham faoldirlar. Bugun ular O'zbekiston qahramonlari, nufuzli mukofotlar sohibalari, jamiyat faollari, eng muhimi har tomonlama sog'lom avlodni voyaga yetkazish yo'lida fidoi insonlar. Muhtaram Prezidentimiz Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning Birlashgan Millatlar Tashkiloti Bosh Assambleyasining 75-chi sessiyasida o'zbek tilida qilgan ma'ruzalari mamlakatimiz va jahon hamjamiyati uchun ulkan ahamiyatga ega tarixiy voqea bo'ldi. Davlatimiz rahbarining nufuzli minbardan turib xotin-qizlarga e'tibor doimo barcha sa'y-harakatlarimiz markazida bo'lishini, bu hammamizning asosiy vazifamizga aylanishi kerakligini ta'kidladi. Bir oilaning, xonadonning kayfiyati shu oila bekasining kayfiyati bilan bog'liq. Xuddi shuningdek, jamiyatdagi ma'naviy muhitning yuksalishida ham bevosita ayollarning ta'siri katta. Onalarning ruhi tetik, ko'ngli to'q, baxti butun bo'lsagina millat shanini ulug'laydigan, yangi O'zbekistonni taraqqiy qildiradigan, 3-chi renessansning poydevorini quradigan farzandlarni tarbiyalaydi. Aynan shu maqsadda yurtimizda hech bir ayol va qizlarimizning xor, xor va zor bo'lmasligi, ko'zlaridan alamli, umidsizlik yoshlari oqmasligi uchun prezidentimiz tomonidan ayollar daftari va yoshlar daftarining joriy qilinishi hamda yo'lga qo'yilishi bugungi kunning dolzarb muammolari yechimi bo'ladi desak, mubolag'a bo'lmaydi. Prezidentimizning 2019-yil 7-martdagi xotin-qizlarning mehnat huquqlari kafolatlarini yanada kuchaytirish va tadbirkorlik faoliyatini qo'llab-quvvatlashga oid chora-tadbirlar to'g'risidagi qarorga asosan viloyatda joriy yilning 9 oyi davomida 43,589 nafar ayollarning bandligi ta'minlangan. Hozirda 55,463 nafar xotin-qizlar ishsiz ekanligini inobatga olsak, hali bu yo'nalishda amalga oshirilishi zarur bo'lgan ishlar talay ekanligi oydinlashadi. Respublika xotin-qizlarni va oilani qo'llab-quvvatlash jamoat fondi orqali viloyatga 4,660,000,000 so'm pul mablag'i ajratilgan bo'lib, ularni to'la o'zlashtirish bilan bog'liq jarayonlar sust ekanligi yangi ish o'rinlarini yaratish va xotin-qizlar bandligini ta'minlashga to'siq bo'lmoqda. Yana bir jihat, xotin-qizlarning bandligini ta'minlashda ularga kasb-hunar o'rgatish, qizlarni oliy ma'lumotli qilish katta ahamiyatga ega. Bu yil oliy ta'lim muassasalariga kirish imtihonlarida xotin-qizlarga imtiyozlar berilgani ana shu jihatdan muhimdir. Xususan respublika bo'yicha 1000 nafarga yaqin xotin-qiz 4%lik kvota bilan davlat grantlari asosida talaba bo'lish baxtiga musharraf bo'ldi. Urganch tumanidagi 45-chi sonli maktab-internatda o'qidim. Biologiya va kimyo fanlaridan 2 yil davomida chuqur tayyorlandim. Ayniqsa ustozlarimga katta rahmat aytaman. Test jarayonlarida ham muvaffaqiyatli qatnashdim. Ayniqsa biologiya fanidan barcha savollarga to'g'ri javob berdim. Prezidentimiz tashabbuslari bilan xotin-qizlarga yordam bo'lsin deb ajratgan qo'shimcha grant asosida men ham talabalikka tavsiya etildim. Shu baxtiyor qizlar ichida men ham borman va bundan juda ham minnatdorman. Kelajakda katta shifokor bo'lib yetishish orzuyim. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020-yil 2-martdagi farmoniga asosan joriy yilda 940 nafar xotin-qizlar aynan qo'shimcha kvota asosida, aynan davlat granti asosida talabalikka qabul qilindi. Mana shunday imkoniyatlar undan unumli foydalangan 29 nafar talaba qizlarimiz bugungi kunda Urganch davlat universitetini talabasi degan baxtga muyassar bo'ldilar. Hayotda juda katta bir maqsadlarni o'z oldiga qo'ygan, ammo qandaydir bir imkoniyatlari cheklangan yoki bir ko'makka muhtoj bo'lgan ayrim iqtidorli qizlarimizga qaratilgan mana shunday davlatimizning e'tibori ularni juda ham ko'nglini ko'targanligini yuz ko'zidan ko'rish mumkin. Xalqaro xotin-qizlar kuni qizlar haq-huquqlarini himoya qilish, ularni ta'lim olishi va bandligini ta'minlanishi masalasiga dunyo miqyosida e'tibor qaratish va bu boradagi muammolarni tahlil qilishni nazarda tutadi.
Зеро, хотын-кызлары кейн хукка иге болген, хар бір давлет, джемият тарақиотке юстады.